Man nomoddiy madaniy merosning xalpachilik ijro san'ati saqlovchisi Madrimova Zumrad bo'laman. Hozirgi o'tayotgan darsimiz yettinchi dars bo'lib, bunda marosim qo'shiqlari haqida, ya'ni lachak to'yi marosim qo'shiqlari haqida so'z yuritamiz. Xorazmda qish qattiq sovuq, yoz fasli esa juda issiq bo'lganligi sababli ayollar lechak kiyishgan, erkaklarimiz cho'girma kiyishgan. Lechakni foydali tomonlari boshni issiq sovuqdan saqlashi bilan birgalikda ko'krak hamda orqa miyani saqlagan. Lechak Markaziy Osiyoda yashovchi ko'p xalqlarni, ayniqsa Xorazm ayollarini an'anaviy bosh kiyimi hisoblanadi. Qoraqalpoq va qozoqlarda kimishek, turkmanlarda iski, tojiklarda sallabandon, Xorazmda lechak deb yuritilgan. Ikkita bolasi bo'lgan ayol lechak taqishi urf odat bo'lgan. 20-asrlarda urf bo'lgan bu ayollarning bosh kiyimi lechak ayollarni ko'krak shamollashidan, bosh miya va orqa miyaning turli xil kasalliklardan saqlagan. Lechak kiyayotgan har bir ayol avvalo boshiga chit to'ppi yoki taxya kiygan, uning ustidan xaloqa tashlagan. Xaloqa orqa miyani ustidan to yerga tegguncha tashlangan. Buning o'ziga xos xususiyati bo'lgan. Bu xaloqa orqa miyani issiq sovuqdan saqlashi bilan bir qatorda, xaloqa qancha uzun bo'lsa, uning umri ham shuncha uzun bo'lishi niyat qilingan. Do'ppi va xaloqadan keyin angak bog'langan. Bu tomoq, quloq, chakkani issiq saqlashi bilan birga do'ppi va xaloqani mustahkam tutib turgan. Angak bog'idan keyin peshona bog'i o'ralgan. Undan keyin esa 2 metrdan to 12 metr uzunligida doka yoki 7 ta kastinka qat-qat o'ralgan. Shundan keyin ro'mol, undan keyin esa boku ro'mol tashlangan. Lechakni kayvona ayollar o'rashgan. Lechak o'ralayotgan paytda xalfalar qo'shiq aytib o'tirishgan. Qo'shiqlar xalq og'zaki ijodiga xos bo'lib, lechak haqida aytilgan muborak qo'shiqlari orqali lechak taqqan ayolni ismi bilan lechagini muborakbod qilishgan. Masalan, muborak qo'shiqi shunday aytilgan: Muboraklar bo'lg'ayotgan to'yingiz, muboraklar bo'lg'ayotgan to'yingiz, juppatikli ko'shkli ayvon joyingiz, mudoma izzatda o'tkay umringiz, boshlagan to'yingiz muborak bo'lg'ay, shu joylarda mudoma to'ylar bo'lg'ay, deb muboraklab lechak haqidagi qo'shiqlarni aytishgan. Onangdan merosdir lachak, qiz chog'ingda ostingajak, endi yosh chog'ing o'tajak, do'ppingni ayri qo'ymog'il, do'ppingni ayri qo'ysang qo'y, lachakni ayri qo'ymog'il, lachakni ayri qo'ymog'il, boshingga o'rag'an chog'i, yera sudralar sachog'i, lachakdir o'tmishni yodi, zulfingni ayri qo'ymog'il, zulfingni ayri qo'ysang qo'y, lachakni ayri qo'ymog'il, ro'molina gul bosilgan, bo'ynina marjon osilgan, ro'molina gul bosilgan, bo'ynina marjon osilgan, boshimdan tilla sochinglar ey lachaka, qarang lachaka, boshimdan tilla sochinglar lachaka, qarang lachaka, jaku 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 deb. Ayolning lachagini kelgan mehmonlar qutlashib, xalpalarimiz esa lachak haqida qo'shiqlar aytib, to'yni to'yga ulashgan.